Kontrol. Nomzodimiz bor. Innovatsion tumanlar bilan ishlash bo'limimizda bosh mutaxassis lavozimida. Xo'p. Kuchli ekan nomzodimiz. Bittasi kelmadi shunda. Test bosqichiga kelmadi bir nafari, ikki nafar nomzod kelgan, test bosqichidan o'tgan va ijobiy bahoga ega bo'lgan. Ikki nafar nomzodimiz tayyor, ruxsat bersanglar boshlasak. Rahmat. Argo sanam vakillarimiz bor. Salomat. Assalomu Salom alaykum. alaykum. Olimjon Marhamat. Qudrat Sherbek. Ibragimov Sherbek, Bo'riyev Sherbek, innovatsiyalar bilan ishlash bo'limi bosh mutaxassis lavozimiga birinchi nomzodimiz. Marhamat. xo'p, Sherbek, siz endi shu bo'limda yetakchi mutaxassis bo'lib ishlaysiz. Sizga endi bunaqangi masala qiyin bo'lmasligi kerak. Asosiy masala, sizda endi innovatsiya nima, qanaqaligini so'rab o'tirmayman-da. Asosiy savol. Xo'p, innovatsion tumanlarimiz bilan mana ishlarni tashkillashtirmoqdasizlar. Innovatsion tumanlar bo'yicha birinchi navbatda menga normativ huquq hujjatlari bo'yicha aniq bir aytib bering. Ikkinchisi, innovatsion tuman deganda o'zi nimani tushunasiz? Shuni tushuntirib bering. Endi normativ huquq hujjatlari asosida bizda hozir ishlayotgan normativ huquq hujjatlarimiz 165 sonli prezident farmoni asosida ishlaymiz. 307 sonli prezident qarori asosida ishlaymiz. Ya'ni 165 ta asosiy O'zbekiston Respublikasi innovatsion rivojlanish strategiyasi bo'yicha ishlarda u yerda asosiy maqsadlar hududlarda maqsadli ko'rsatkichlari ya'ni unda keltirilgan bandlar lavozimi bor. To'rtinchi lavozimda keltirilgan aqlli raqamli hokimiyat, aqlli ta'lim, aqlli mahalla, aqlli energetika, aqlli tibbiyot shu yo'nalishlarda shu tanlab olingan hududlarda ya'ni innovatsion hududlarga aylantirilayotgan tuman va shaharlarda o'sha yo'nalishda rivojlantirish hamda ularni direktor sohalarini aniqlagan holda bu yerga o'sha joriy innovatsion ishlamalar joriy qilish ya'ni asosiy innovatsion hudud nima uchun aynan innovatsion hudud deb tanlab olindik va aynan nima uchun aynan har bitta asosiy 28 ya'ni 165 28 ta innovatsion hududga aylantirilgan tuman va shaharlar mavjud hozirgi kunda nima uchun aynan o'sha tanlab olindi ya'ni nima uchun innovatsion hudud bo'ldi degan joyga innovatsion deganda ya'ni o'sha tanlab olingan hududlarda o'sha innovatsion faoliyat aytib o'tilgan ko'rsatkichlar bo'yicha yettita ko'rsatkich bo'yicha o'sha joylarni rivojlantirish va o'sha orqali boshqa o'sha tumanda sinab ko'rilgan orqali boshqa o'sha yonidagi boshqa tumanlarga o'sha innovatsiyalar joriy qilish ya'ni undan asosiy farqi bunda o'sha hamma raqamli hokimiyatni sinab rivojlantirish bu hamma ko'rsatgan zarur sohalarni rivojlantirish orqali o'sha aholiga erkin aholini nima deydi farovonligini oshirish ya'ni qo'shimcha ishchi o'rinlar yaratish yoshlarni innovatsiyaga jalb qilish yoshlarni qo'llaridan foydalan hozir har bitta tumanlarga startaplar qilib berilyapti masalan boshqa shular hammasi yoshlarni jalb qilish innovatsiyaga ya'ni loyihalarini o'sha g'oyalarini olgan holda ularni amalga oshirishga yordam berish hamma ta'lim sifatini oshirish ya'ni aqlli ta'lim bo'yicha tibbiyot tizimini rivojlantirish shu bu tushunarli, bu endi tushunarli. Endi asosiy masala shu paytgacha qilingan ishlar qanaqa ishlar bor va nimasi bilan u boshqa tumanlardan ajralib turib innovatsion tuman. bu savol oladigan bo'lsak hozir shu paytgacha qilingan ishlar hop hududga aylantirilgan tumanlarda har xil masalan startup aytib o'tilgandek hozirda innovatsion rivojlanish agentligi tomonidan har bir innovatsion hududga 2 milliarddan startup loyihalar uchun alohida tanlovlar e'lon qilinyapti o'sha tanlovlar orqali o'sha hududlardagi g'oyalarni olib o'sha tanlovlar qatnashtirib o'sha g'oyalarni joriy qilish uchun tumanlarda masalan aqlli Ohangaron tumanida aqlli ta'lim bo'yicha o'zimizda ishlab chiqarilgan VR ochki kimyo bo'yicha VR ochki ishlab chiqilgan texnoparkimizda o'sha masalan o'shani joriy qildik o'sha maktabda sinov o'tkazildi masalan aqlli ta'lim bo'yicha aqlli tibbiyot bo'yicha raqamlashtirish ishlari olib borildi Nukus tumani Mo'ynoq tumanlarida o'sha loyihalar bo'yicha startap loyihalar bo'yicha o'zimizdan olingan masalan texnoparkimizda ishlab chiqilgan ko'mir bilan ishlay issiqlik qozonlari ishlab chiqilib o'sha aholiga o'sha sotuvga chiqarildi o'sha tumanlarda
Xo'p, menda yana bitta oxirgi savol. Bizda innovatsion tumanlar bilan ishlash tumanimiz. To'g'risini aytaman, bu prezidentimiz hujjatlarida beriladigan topshiriqlar amaldan kelib chiqqan holda eng ko'p topshiriqlar beriladigan bo'limlardan bittasi hisoblanadi. APPda, APP tizimida eng katta topshiriqlar soni bo'yicha ham, yil yakuni bo'yicha ham masalan juda ham katta kalitsda 76-tasida asosiy ijrochi hisoblanadi. Ko'p masalalar ko'proq bu holatlarda o'sha qishloq xo'jaligi yangi alolani joriy qilish, innovatsion tumanlarda joriy qilish masalalari bilan bog'liq. Aynan mana shu masalalarda qishloq xo'jaligini tushunadigan, qishloq xo'jaligini ish oladigan, shuni yaxshi biladigan xodim bo'lish kerak bu bo'lim deganimda. Shu nuqtai nazardan qishloq xo'jaligi masalalaridan misol uchun o'sha tumanlarga joriy qilinganligimi, boshqa undan oxirgi birorta bir innovatsion ishlanmami, innovatsion loyihami haqida bir tushuncha bering. Aynan qishloq xo'jaligida bo'ladi. Javobingiz bo'lmasa bu hech yomon joyi yo'q. Savol bo'lsa qolganlarda marhamat. Innovatsion tumanlarda innovatsion loyihalarni amalga oshirmoqda, startaplar, boshqalar bor. Bu yerda innovatsion korxonalar ham bor. Innovatsion korxona, innovatsion mahsulotlar bor. Mana shu innovatsion korxona bilan oddiy korxonani farqi nima? Va innovatsion mahsulotlar bilan mahsulot farqi nima? O'zim bilan oddiy korxonalar hozir har bitta hududimizda o'z korxonalar mavjud, ishlab chiqarish korxonalari, ya'ni ishlab chiqarish korxonalarida asosan eski tizimda ishlash, ya'ni o'sha stanoklar bilan ishlash yoki kompyuter tizimda ishlash bor. Hozirgi innovatsion korxonalarda ishlab chiqariladigan mahsulotlar bu uzundan o'ylanib yangilik, ya'ni bizda oldin ishlatilmagan va hozirda bizga kirib kelib o'sha yangilik sifatida ishlatilishi, masalan hozir turli xil yangi mahsulotlarda nima turdagi mahsulotni ishlab chiqarish uchun yangi texnologiyalar joriy qilish o'sha korxonalarda, masalan ikkita korxona bilan misol uchun hozir ishchi kuchini yoki nimani oshirish sifatini oshirish, ya'ni mahsulot sifatini oshirish maqsadida nima talab qilmagan texnologiyalar foydalanib pulda ishlashda. Savollar bormi? Siz anchadan beri ishlab kelyapsiz. Savolim umumiy innovatsion tumanidagi innovatsiya sohasida biz loyihalar grant ajratamiz. Innovatsion hududlarga umuman grant ajratishda masalan maqsadli ilmiy tadqiqot loyihalar bo'yicha grant ajratiladimi? Agar ajratilsa buni tartibi qanday? Agar buni qonunchiligi maqsadli umuman loyihalar ajratish maqsadli ilmiy tadqiqot 130 sonli qaror bilan tasdiqlangan o'sha berilishi yoki o'sha bu именно innovatsion hududlarga emas, umuman beriladiyu maqsadli loyihalar, ya'ni bu prezident farmoni yoki nimada keltirilgan bo'lishi kerak bu maqsadli bo'lish uchun. Ya'ni o'sha maqsad mavzu topshiriladi. Birinchi mavzu topshirilganda o'sha bizni birinchi o'sha qishloq xo'jaligi yo'nalishini oladigan oldirabi sohalar qishloq xo'jaligi asosiysi biz o'sha bizni bo'limda o'sha qishloq xo'jaligi sohasi bo'yicha birinchi bizni mavzuni topshirgandan keyin o'rganish uchun bizni bo'limga keladi. Biz bo'limda o'sha qishloq xo'jaligi bo'yicha mas'ul xodim xulosasini berish, xulosasini o'sha asosan xulosasini beriladi va o'sha loyihani o'zini tartibi bor, bir shakli o'sha birinchi shakllantiriladigan loyiha pasporti, o'sha loyihani pasporti shakllantiriladi va o'sha asosida keyingi qolgan tartiblari o'sha nima bo'lib ketaveradi, endi qadroq uni tartibini unutmaganman. Shu topshirilgandan so'ng birinchi xulosasini olib o'sha pasportni shakllantirib topshiriladi. Boshqa savollar? Savol bo'lsa rahmat. Savollardan e'tirozlar yoki takliflaringiz bor mi? Bunga kelgan savollar bor. Xo'p, dragi Anvar, sizga ham
Sorularımız doğru endi bu innovasyon tomonlarini ishlash bo'limi bosh mutaxassisi lavozimiga nomzod sifatida kelganligingiz uchun ko'proq innovatsion tomonlar bilan bog'liq. Birinchi navbatda keyingi savollardan oldin men aniq sizdan tushunmoqchiman, o'z innovatsion tomonlar oddiy tomonlar nima farqi bor? Keyin bu innovatsion tomonlarda qonunchilik bormi yo'qmi? Qanday paydo bo'lgan, nima o'zi? Qanaqa tizim asosida ishlaydi? Innovatsion tomonlar oddiy tomonlar bilan farqi ijtimoiy iqtisodiy muammolarga ilmiy va innovatsion yechimlar taklif qilishi bilan deb bilaman. Qolgan tumanlar taklif qilinmaydi. Yo'q, taklif qilinadi. Innovatsion tuman bilan boshqa tuman. O'shani aytyapman, qolgan tumanlarda ham taklif qilinmaydi, nimaga unaqangi? Taklif qilinadi. Bularda innovatsion tumanlarda o'sha yuqori darajadagi innovatsion texnologiyalarni joriy qilish orqali aholining turmush darajasini yuqori qilish belgilangan. Bundan tashqari yuqori texnologik ish o'rinlarini yaratish. Bularda kompleks innovatsion rivojlantirish yo'lida o'sha texnologiyalarni narxini arzonligi va boshqa tumanlarga nisbatan o'sha texnologiyalarni sifati yuqoriligi bilan qonuniy anaqasi 2022 yil 21 yil 1 aprelda 61.98 sonli prezident farmoniga asosan 13 ta tuman innovatsion tuman deb belgilangan. Undan keyin 2022 yil 6 iyulda 165 sonli farmonga asosan 28 ta bo'ldi. Bo'ldimi shu asosiy farq boshqa tumanlar? Xo'p, mayli, agar bundan o'qimasangiz boshqa savol sizga. Mana shu innovatsion tumanlarda ishlarni muvofiqlashtirish, ishlarni tashkillashtirish bo'yicha mas'ullar belgilanganmi? To'g'rimi? Mas'ullar hududiy mas'ullar shu hudud boshqarma texnoparklari anaqalar bor. Tushunarli. Savollar bormi bo'lganlar, marhamat. Innovatsion tuman hududlar bilan ishlaganda bizda infratuzilmalar mavjud. Shu innovatsion infratuzilma to'g'risida tushunchangiz bormi? Innovatsion infratuzilma nima bo'ladi aslida? Innovatsion infratuzilma asosan innovatsion faoliyat bilan shug'ullanuvchi tashkilot deb tushunaman. I uning ichida o'zini o'sha innovatsion faoliyat bilan shug'ullanish uchun shart sharoitlari, moddiy texnik bazalarga ega bo'lgan tashkilot deb tushunaman. Bizda innovatsion o'sha infratuzilmalarga texnologiya transfer markazlari, innovatsiya markazlari, texnoparklar, venture tashkilotlari kiradi. Mani bilganlarim shu asosda. Qanaqa infratuzilmalar mavjud bizda? Infratuzilmalar innovatsion infratuzilmalar. Bilganimni aytsam. Olmazor tumanida Inno texnopark bor, Yashnobod tumanida texnopark infratuzilmasi, Farg'onada Yoshlar texnoparki bor, Sirdaryo tumanida biznes akselerator bor. O'zi texnopark deganda nima tushunasiz? Faoliyat asosiy yo'nalishlari nima deganidir? Texnopark deganda o'sha innovatsion faoliyat bilan shug'ullanuvchi shart sharoitlar yaratilgan, o'zini moddiy texnik bazasiga ega bo'lgan tashkilot deb tushunaman. Undan tashqari ilm fan innovatsiyalarni o'sha ishlab chiqarishga integratsiyasiga ko'maklashuvchi tashkilot. O'z navbatda u servis xizmatlarini ko'rsatishi mumkin, yuqori texnologik ishlamalarni o'rganish yoki ishlab chiqarishda o'sha ishlab chiqaruvchi tashkilotlarni shakllantirishi mumkin. Savollar bormi? Innovatsiya o'zi nima? Innovatsiya degani innovatsiya ma'lum bir sohani, ma'lum bir o'sha xizmatni, texnologiyani yangilash, yaxshilash yokida boshqasiga aylantirgan holatda unga qiymat belgilash deb tushunaman. Hamma yangilik ham innovatsiya bo'lmaydi. Innovatsiya asosi g'oya bilan bog'liq. G'oyaga qiymat berilgandan keyin innovatsiya bo'ladi deb tushunaman.
Varız var. İnovasyon rivojlanish agentligi o'zining faoliyat yo'nalishlariga innovatsion rivojlanish agentligini faoliyat yo'nalishlarini belgilovchi tartib qonun hujjatlarida ilmiy faoliyat to'g'risidagi 576-chi qonun bor. Uning maqsadi ilmiy faoliyat bilan shug'ullanuvchi o'sha sohadagi faoliyatini munosabatlarini tartibga solish. Keyingisi 630-chi son innovatsion faoliyat bo'yicha qonun bor. Boshqa savollar yo'q? Savollar bo'lmasa rahmat. Savol. Savollarga e'tirozlaring yo'q? Rahmat. Bugun boshqa nimalarimiz yo'q mi? Yo'q, ikki nafar nomzod edi, ikkalasi ham ishtirok etdi hisobotda. Biz tugadi. Bo'lsa hammaga rahmat. O'rnatilgan tartibda baholarni qo'yib, amal qilishni so'raymiz. Sog' bo'ling.